Xorazm viloyatida 5 tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida 17-18 sentyabr kunlari O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Xorazm viloyat kengashi hamkorligida yoshlar festivali o'tkazildi. Festivalni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar muammolarini o'rganish, ularni kitobxonlik, sport, san'at, IT sohalariga qiziqishini oshirish va qo'llab-quvvatlash. İctimai himoyasini ta'minlashga hissa qo'shish tashabbuslarini rag'batlantirishdan iborat. Festivalning ikkinchi kuniga Urganch shahrida faoliyat yuritayotgan Data o'quv markazidagi uchrashuv bilan start berildi. Bu markaz ochilganiga 1 yil to'lmasdan yoshlar orasida ommalasha olgan. Sababi yoshlarning axborot va kompyuter texnologiyalari, IT sohasiga qiziqishi kuchli. Shundan kelib chiqqan holda bu kabi markazlarni viloyat bo'ylab sonini oshirish, yanada ko'proq yoshlarni jalb qilish, ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarni kompyuter texnologiyalariga bepul o'qitish bo'yicha kelishib olindi. 5 tashabbusning 3-chi yo'nalish doirasida o'z faoliyatini yuritayotgan o'quv markaziga bir necha oydan beri o'z bilimlarini oshirish sababli kelmoqdaman. Menimcha har bir o'ziga maqsad qo'ygan, kelajakni ko'ra biladigan yosh IT sohasini o'rganishi kerak deb o'ylayman. Kelajakda ham shu IT sohasi bo'yicha o'z ishlarimni davom ettirib, katta loyihalarni qilishni o'zimga maqsad qilib qo'yganman. Bugungi festival doirasida ham mana shunaqa o'quv markazlar sonini ko'paytirish va ularga ko'proq yoshlarni jalb qilish masalalari ko'rib chiqildi. Menimcha bu Xorazm yoshlari uchun katta imkoniyat.